Mana navbatdagi Damas avtomobilimiz 1998-yilda ishlab chiqarilgan. Damas 1ni Damas 2 qilingan. Kraskasi 60%. Balonlari yangi holatda. Motorlari yaxshimi? Ha, yangi. Motorda xarajati yo'q, ha? Ovozi ham yo'q. Ha, zadni mos korobkasi yo'q. Nima ovoz? Ovoz yo'qmi? Demak, xarajati yo'q. Bozorga tayyorlab olib chiqqansiz. Tayyorladim. Salonlarini ko'rib o'tamiz. Chexonlari qarab qo'yilgan. Poylik qo'yilgan, nelolim qilingan. Yurgan yo'li tozami? Ha. Yurgan yo'li 632886 km. Bu tablo almashgan, ha? Ha? Tablo almashtirilgan, ha? Tablo almashganda yurgan yo'lini qaytarilmaganmi? Yo'q, tablo o'zidagi boshlanadi. 98 dan tablosi boshqacha bo'ladi-yu. Bu tablo Damas 2 ekan. Narxini qancha deyapsiz? 37 million. Temir gaz balon 37 million qancha atrofida kelishamiz? 25 million atrofida kelishib qolamizmi? Yo'q, yo'q. Qancha atrofda kelishamiz? Tepada gaplashamiz. Qancha narx qilishni bermadingiz? Men endi chiqdim, endi. Ha, hozir chiqqansiz. Men endi dadam turadi. 30 milliondan tepadami? Tepada. 30 millionga bermaysiz? Yo'q, yo'q. 30 millionga qo'ysa berib yuborasiz. Ha. Telefon raqamingiz? 91lik 296 10-12. Rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi Damas 2 avtomobilimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Balonlari o'rta holatda. Somsalar bor. Motorlari yaxshimi? Ha, motorda ovoz yo'qmi? Yo'q. Xarajat yo'q motorda? Salonlarini ko'rib o'tamiz. Poylik qo'yilgan, nelolim qilinmagan. Chexonlari qarab qo'yilgan. Zadni mos korobkasi ovoz yo'qmi? Narxini qancha deyapsiz? Yurgan yo'li 19197 km. Bu turgan mashinami? Yo, ishga haydalgan. Ishga birin turgan. Qancha dedingiz? 7,5 ming dollar. Balandroq emasmi? Bu benzinmi, gazmi? Temir gaz balon. Qancha atrofida kelishamiz? 5 ming dollar atrofida kelishib qolamizmi? Yo'q. Qancha narx qilishni bermadingiz? 7300 dollarga bermadingizmi? 7400ga ham bermaysiz. 7,5 mingga berasizmi oxirini? Telefon raqamingiz? 93. 926. 926. 322. 323. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi Damas 2 avtomobilimiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan. 10% kraskasi bor. Balonlari yangi. Yaqinda almashtirishgan. Aka, bu motorlari yaxshimi? Motor zo'rash. Motorda ovoz yo'qmi? Yo'q, yo'q. Zadni mos korobkadachi. Zadni mos 80 deb iyol bor. A mostdami? Mostda 80 dan keyin ozgina ovoz bor. Nechi foiz? 30-40 foiz bormi? Yo'q, unaqa emas. 15% bo'lsa. 10-15% moy yemaydi motor? Yo'q, yo'q, yemaydi. Salonlarini ko'rib chiqamiz. Chexonlari qarab qo'yilgan, bar o'rnatilgan. Poylik qo'yilgan, nelolim qilingan. Yurgan yo'li 169778 km. Narxini qancha deyapsiz? 6,5 ming dollar kami bor, ha? Temir gaz balon. Qancha atrofida kelishamiz? 5 ming dollar atrofida kelishib qolamizmi? Yo'q, yo'q. 5,5 mingcha.
6000 dollardan bala rom. 6000 dollarga ham bermaysiz. Bering 6000 dollarga, xaridor bor. Qanchaga bermadingiz? 62 tagiga. 6200 dollarga bermadingiz. Bermagan narxingizni yozib qo'ying, berib yuborasiz. Telefon raqamingiz 94-lik 423-1616. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi mashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Balonlari yangi holatda. Shu yerda ozgina petnosi bor. Kichkina joyda, boshqa yerga kraska tegmagan. Salonlarini ko'rib o'tamiz. Poylik qo'yilgan, nelolim qilinmagan. Chexollari chiroyli qilib qarab qo'yilgan. Zadnimoz korobkasi ovozi yo'qmi? Yo'q. Aka, motorlari ham yaxshimi? Zo'r mashina. Motorda ovoz yo'q, ha? Yo'q. Moy yemaydi motor. Salonlarini ko'rsatib o'tamiz. Yurgan yo'li 9874 km. Temir gaz balonmi? Temir gaz balon. Aka, bu hujjatlarda muammo bo'lmaydimi? Afirmatlarda? Notariusdan keyin pul sana beriladi. Narxini qancha deyapsiz? Narxi 7.5. 7.5 ming dollar kam bor, 5.5 ming dollar atrofida kelishib qolamizmi? Qancha atrofida kelishamiz? Qanchaga bermadingiz? 6700 ga berdim. 6700 dollarga bermadingiz, demak bermagan narxingizga berib yuborasiz. Yo, kelishamizda. 6700 dollar yozib qo'yaman, o'sha atrofga kelishib qolasiz. Telefon raqamingiz 99-lik 513 1977. Rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi mashinamiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu kapalagida bor. Boshqa yerga kraska tegmagan. Aka, motorlari yaxshimi? Motor mos korobka. Motorda ovoz yo'qmi? Yo'q. Zadniy mos korobkasi ham yaxshi. Motor moy yemaydimi? O'zim nomimda. Hujjatlarda muammo bo'lmaydimi? O'zim nomimda, yumushim. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Chexollari qarab qo'yilgan. Nelolim qilingan. Zadniy mos korobkasi ovoz yo'q. Yurgan yo'li 184.165 km. Temir gaz balon. Aka, narxini qancha deyapsiz? 6.5 ming dollar kam bor, 5 ming dollar atrofida kelishib qolamiz, ha? Yo'q. Qancha atrofda kelishamiz? 5100. Yo'q. Qanchaga bermadingiz? 62 ga berdim. 6200 dollarga bermadingiz, bermagan narxingizga berasiz. Ha? Kelsa, telefon raqamingiz 943 90 3lik. 3lik 943 8069. Ha? Rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi Damas 2 avtomobilimiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Aka, motorlari yaxshimi? Motorlari yaxshi. Motorda xarajat yo'qmi? Yo'q. Zadniy mos korobkacha. Zo'r. Balonlari yangi holatda. Salonlarini ko'rib o'tamiz. Polik qo'yilgan, nelolim qilingan. Chexollari qarab qo'yilgan. Zadniy mos korobkalari yaxshi. Yurgan yo'li 309204 km. Aka, narxini qancha deyapsiz? Narxi 6800. 6000 dollar kam bor, ha? 6800 kam bor. Ha, 6800 dollar kam bor, ha? Aka, bu mashina qayerniki? Temir gaz balon.
چی کن؟ یا چوست؟ چرتوگی کی ما؟ خوب خانچه اطراف کیلش هم 5000 دلار نرخ کلدم بیارسیم خریدار بار کانال ما زارکالی ساده ولش هم 6300 دلار گه حاضر گه ریال نی بازار ده خانچه گه بیارم دینگس 6000 دلار گه بیارم دینگس بیارم که نرخ اینگس گه بیارسیم چونکی برکشی برکه استو ساده اوکالی است برکشی فایده نه تورسه برکشی فایده اینگس تیک کم بوله مثلا منو صحبت کنده که بربر ماشین خرید کلاسیس اونا خم ارزان را کالش اینگس ممکن نمیتیسیس 6300 دلار آخر گنر خمه 6100 بس پایم بله دم 6300 دلار کیم بره؟ یا 6300 باشد آخر گنر خم 6300 دلار آخر گنر خم 6300 دلار تلفن را کمینگس 80 دلاری 690 80 80 80 تور رحمت سلامت بونی من نباید که دماس یکی هفته بیلیم از 2006 یلده ایشلب چکارلگن کراسکس تازه باز بر یرلر ده پیتنالر بار اگه مطورلر یخشم مطور ده حرجت یوغم مطور ما یمایدم اواز یوغم مطور زد نیماز کاروب کچم یخشم بلانلر ینگه سالن‌لرنی کاری باتم از چه خون‌لر خراب کویلگن زد نیم از خراب کلر یخشه پولی کویلگن نیل آلم کلینگن اگه نرخانه خانچ دی ابسیس یورگان یولا 234589 کیلومتر 6000 دلار کیم بوده خانچه اطرافت کلیش همیز؟ 4000 دلار اطرافت کلیش پال همیز ما؟ تیمر گاز بالان اگه خانچه اطرافت کلیش همیز؟ 4000 دلار اطرافت کلیش پال همیز ما؟ خانچه اطرافت کلیش همیز؟ 5000 دلار که برمه دیگه 5000 دلار دن اوتو بیاریم؟ چونکه خالت کار بخون خلیم من ریال نیم بازار ده خانچه که برمه دیگه حالان لفظ آیتین چین؟ حالان لفظ خوام لازم 3 کن نرخ بیارم دیگه خوب کایس کایس 2 میلیون گه 5 میلیون خواهد گه 35 میلیون گه آه دیما کانچه اطرافت بیارم آخترس 5 میلیون دلار گه بیارم آخترس یا 5 میلیون دلار بیارم دیگه 5 میلیون بیاریم خوب خرید دار بار بیارم اگه نرخ اینگزی بیارستم 5 میلیون دلار گه کانچه اطرافت کلش بکنم زاکه زگه سیکن سیز 4 میلیون دلار اطرافت کلش بکنم زم کانچه اطرافت خانچی که بیرون مادینگز ریال نیم بازار حالا 5000 دلار که بیرون مادینگز بیرون میگن نرخ اینگز که بیاره سه برکش فایده نه نده برکش ماشین نیم بوق کنه دوره زه یا برکش ماشین نیم بوله فایده نیش که ماس من داده چند کانال ما زور کنه بزده بوله دیگه نرخ بوده چی گپلاش هم از 5 میلیون گه کل بیاریم بوله دیگه نرخ بوده چی گپلاش هم از بس زی تلفن کلی کانال ما زور کلی روسیه دگیر داشت هم از یا مثلا ازبکستان دگیر داشت هم از یه تلفن کلیشه ده برکش یوده ماشین نیم بوق کنه اتوناس یه خدمت کلر برکه استوده بولادم 5000 دلار گه 5000 دلار گه بیرمایس 100 دلار کوش کویدم بیاردین گذا خانچا کوش نمیس 5000 دلار گه کوش سه بیار بیبارس سه کوش سه کوش دینگس یا 5000 دلار میدم که شو اطرافت گریش پولس کوش سه خانچا گه اطرافت خانچا اطراف 5200 یز کویم شو اطرافت یا بیاردین گذ 5200 دلار اطرافت گریش پولس بربر تلفن آگلس بلا ازگان گریش شده مش اطراف کلش بکنه. تلفن رقم اینجاست. تلفن رقم اینجاست. 97 لی. 97 لی. 372. 372. 72. 72. 86. 86. رحمت. سلامت بونی. من نباید تگ ماشین هم از 2011 چیل دشلاب چکارلیان. کراسکس تازه فقط آرکاسته. آرکا طرف کار نزدیم تگی ده. کیکی نگه نه. کراسکس بار باش که یه کراسکه تگ میگن. او اورل میگن آرکاستن. بالون‌لر یانگه. اگه موتورلر یخشم، موتور ده خارجت یوغم، مویم ایدم. زد نیم از کاراب کسیم آواز یوغ، موتور ده هم آواز یوغه. اکومیلاتورل یخش. سالن‌لر نی کاره باتم از. پولی پول میگن، نلولم خلم میگن، چه خون‌لره؟ کاراب کویلیگن. زد نیم از کاروب کسته آواز یا اگه نرخ نکانچی دی اپسیز
$6,500 kam bor, ha? Yurgan yo'li 95626 km. Temir gaz balon. Aka, qancha atrofda kelishib qolamiz? $5,000 atrofida kelishamizmi? Chunki xaridorlar bor. Sizga naqd pul bo'yicha gaplashib, telefon qilib, sizga bo'ladigan narx bo'yicha gaplashib, xarid qilib olishadi. Nima deysiz? $5,000 ga berasizmi? Qanchaga bermadingiz? $6,000 ga bermadingizmi? Undan o'tib bermaysiz. Aka, $6,000 yozib qo'yaymi? O'shanga berasiz, bermagan narxingizga berarsiz. Bermagan narxingizga bering. Baho qilgan xaridor ketdi. Baribir boshqacha xarid qilib oladi. Berasiz $6,000 ga. Qancha qo'shamiz? Ozgina qo'shishadi. Telefon raqamingiz 97 505 7050 ga. Rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi Damas 2 avtomobil emas. 2018-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi top toza. Balonlar yangi. Salonlar ham yangidek turibdi. Chexonlari zavoddan chiqqan holatda, yaxshi holatda turibdi. Ko'ylik qo'yilgan, nelonim qilib qo'yilgan. Yurgan yo'li 31049 km. Orqa tarafdan ham ko'rsatib o'tamiz. Temir gaz balon. Gaz o'rnagan. Aka, narxini qancha deyapsiz? 8000 ga beramiz oxiri. Oxirgi narxi $8,000, undan o'tib bermaysiz. Telefon raqamingiz 642 3676. Rahmat, salomat bo'ling. Mana azizlar, yangi Damas avtomobili so'raganlar uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobili. 3 kun oldin chiqqan Damas. Salon yangi. Mashina yangi holatda, albatta. Hali nelolim qilinmagan. Yurgan yo'li 71 km. Benzin hali gaz o'rnamagan. Aka, narxini qancha deyapsiz? 8300 bo'lsa beraveramiz. Oxirgi narxi $8,300, undan o'tib bermaysiz. Yo'q. Telefon raqamingiz 93li 404 88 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